Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi farada alayna siyama shahri Ramadan. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammad allazi sanna lana qiyama shahri Ramadan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. كينج موضوع أمس جمادات عالم بلن معاملة آدابه. جمادات عالم دگان مزدا دنيا دگه جانسز نرسلر عالمنه كوزدت تطلب ايتريم بولاده. يير تا تاش قوم hava, su, mana shunga o'xshagan narsalar jamodat olami deb ataladi. Alloh subhanahu va taoloning o'zi bu olamni yaratgan va u olamga o'ziga yarasha xususiyat bergan va ana shu xususiyatini ishlatish yo'llarini ham ko'rsatgan. Ular o'sha ko'rsatmadan chiqmasdan doimo o'zlariga yuklatilgan vazifani to'liq ado etib turadilar. Bu ularning musulmonligi Allohning amriga taslim bo'lganligidan iboratdir. Ana shu jamoat olamidagi barcha narsalarni Alloh subhanahu va taolo odam bolasi uchun musaxhar qilib qo'ygan, ya'niki beminnat xizmatkor qilib qo'ygan. Minnat yo'q. Bepul xizmat ko'rsataveradi. Misol uchun quyosh. Quyoshni yer yuzini yoritishi, yer yuzidagi barcha o'simliklarga, insonlarga harorat berib, ularning hayotini go'zallashtirishi bu juda katta va buyuk va qimmatbaho ish. Shunga bir tiyin hech kim so'ramaydi. Uni milliarddan birini inson o'ylab topsa, unga otasining xununini so'raydi. Misol uchun hozir shu quyoshdan foydalanyapsizlar, shuni bir kilovatiga bir tiyindan berasizlar desa ham to'lashga qudratimiz yetmaydi. Yoki havodan nafas olyapsizlar, burninglarga hisoblagich o'rnatib qo'yamiz, har kuni kechqurun haqqini to'laysizlar desangchi, kim nima qila oladi? Suv, qor, yomg'ir, hamma narsa turibdi. Turgan joyidan birov chiqarib olishni o'ylasa, shunga pul so'raydi. O'zi hech narsa qilgani yo'q, tayyor narsani kovlab olib, mashinaga ortyapti, shunga palon pul berasan deydi. Uni yaratganiga so'rasa qancha bo'lardi? Umuman inson demak, yashash qiyin bo'lib qolar edi. Allohning mehri, muhabbati insonga mana shuncha narsani beminnat xizmatkor qilib qo'yganligidir. Ana inson endi mana shu olam bilan ham o'zining muomalasini yaxshilashi, to'g'ri muomalada bo'lishi kerak. Eng to'g'ri muomala musulmon insonning jamoat olami bilan bo'ladigan muomalasidir. Bu boradagi birinchi narsa, mu'min musulmon inson jamoat olamidagi barcha narsalarning Allohning ne'mati deb tan olishi va bunga shukr qilish kerak. Inna Alloha sakhara lakum ma fis samawati wal ard va asbagha ilaykum ni'am batinatan va zohira. Alloh taolo osmonlar va yerdagi barcha narsalarni sizga beminnat xizmatkor qilib qo'ydi va ochiq, oshkora va yashirin ne'matlarini to'kib sochib qo'ydi. Osmonlarda shuncha narsa borki, hammasi bizga xizmat qilyapti. Havo. Nafas olyapmiz. Bir nafas olganidan chiqmay qo'ysa nima bo'ladi? O'ladi odam. Lekin butun dunyodagi milliard odamlarga havoni yetkazib beryapti. Oy o'ziga yarasha vazifani bajaryapti. Yulduzlar o'ziga yarasha, quyosh o'ziga yarasha, tog'u toshlar, okeanlar, daryolar, boshqalar hammasi o'zini vazifasini bajaryapti
va hammasi Allohning ne'mati hisoblanadi. Mana shu ne'matlarni Allohdan boshqa hech kim bera olmaydi. Musulmon inson buni qadriga yetishi, bulardan ibrat olishi, ana shunday jonsiz narsalarki Alloh ularga qo'ygan topshiriqni chuni charosiz bajaryapti ekan, ulardan foydalanayotgan men banda Allohning amriga albatta bo'ysunishim kerak degan ibratni olishi kerak. Lozim, lobuddir. Ana jamoat olami bilan bo'ladigan muomalalardan yana biri ana shu mavjudotni joni yo'q Allohning maxluqotlariga muhabbat qo'yishdir. Mo'min musulmon odam o'zini o'rab turgan tabiatni sevishi musulmonlik burchidir. Chunki u Allohning yaratgan maxluqi va Alloh uni inson uchun beminnat xizmatkor qilib qo'ygan bir ne'matdir. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'z hadis shariflaridan birida marhamat qilib aytadilarki, Uhudun jabalun nuhibbuhu va yuhibbuna. Uhud bir tog', biz unga muhabbat qilamiz, u bizga muhabbat qiladi deganlar. Qarang, tog'ni sevamiz deyaptilar. Demak, tabiatni sevamiz. Atrofimizdagi barcha Alloh bizga yaratib beminnat xizmatkor qilib qo'ygan jamoadot olamini sevamiz. Hozirgi tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi tashkilotlar yaqinda chiqqan bular. Lekin hali hozirgacha mana shu hadisga teng keladigan gapni aytish olgani yo'q. Buni Rasul akram alayhisolatu vasallam 1500 yil oldin aytib qo'yganlar. Va musulmonlar buni shov-shuv qilmasdan amalini qilishib kelyapti. Mo'min musulmon bandalarining jamoat olami bilan bo'ladigan odobi muomalasi ularning haqqini ado etishini yana bir turi ularni isrof qilmaslik, ularga zarar yetkazmaslik. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytardilarki, g'usl qilsalaringiz bir so bo'lsin, tahorat qilsalaringiz bir mud bo'lsin. Ya'ni g'uslga tahoratga yetadigan suvni o'lchab qo'yganlar, isrofi harom. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu tahorat qilayotganlarida namozga tahorat qilyaptilar. "Hey Sa'd, bu nima isrofgarchilik?" dedilar Rasul akram. Allohning rasuli tahoratda ham isrofgarchilik bo'ladimi dedi. "Ha, oqib turgan daryodan qilsang ham bo'ladi" dedilar. Chunki bu suv degan ne'mat inson uchun buyuk ne'mat. Buni har bir inson isrof qilaversa bugunga o'xshab suv yetishmasligi chiqadi. Suv bulg'anadi. Suvning sifati buziladi. Ichgan odam kasal bo'ladigan bo'ladi. Yuvingani suv topolmay qoladigan bo'ladi va boshqa juda ko'p bugungi kundagi chiqayotgan mushkulotlarga o'xshagan mushkulotlar chiqadi. Shuning uchun mo'min musulmon inson jamoat olamini zarar yetkazmaydi, isrof qilmaydi, avaylab asraydi. Bu ham buyuk bir odob, buyuk bir axloq sifatida mo'min musulmonlarning siymosiga aylangan. Jonsiz narsalar bilan bo'lgan muomalada deydilar tarbiya, ruhiy tarbiya mashoyixlari, mo'min musulmon inson o'ta odobli bo'lishi kerak. Qana qilib jonli narsa bilan odobli bo'ladi desa, piyolani misol keltirishadi. O'zingni choy ichadigan piyolang. Shuni avaylab asrasang, vaqtida yuvib, toza tutsang, u yer-bu yerga urib, uchirib, sindirmasang nima bo'ladi? Demak, o'zingga o'sha barkamol xizmati bardavom bo'ladi. Sinmaydi, uchmaydi, kir bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi. Senga xohlasang kechasi, xohlasang kunduzi, qachon bo'lsa xizmatingni qilaverasan. Nimaga? Sen unga odob bilan muomala qilganing uchun. Odobsiz muomala qilib, urib sindirib qo'ysang, ichgani piyolang yo'q turasan, ya'niki yangisini olish kerak. Xuddi shu narsa
butun hamma narsaga demak tatbiq qilinadi. Suv bo'lsin, havo bo'lsin, tog'u tosh bo'lsin, qum bo'lsin, hammasiga. Bir vaqtlar havoni bulg'ab bo'larmidi, shuncha havo turibdi deydi, hozir mana havo bulg'anib bo'ldi. Odamlar turli kasalliklarga chalinishi aynan havoni bulg'anishdan ekanligini hamma ta'kidlayapti. Shunga o'xshagan boshqa holatlarda ham mana shu narsani ko'rish mumkin. Hozir tuproqlar hammasi kasal bo'lgan, bangi bo'lib qolgan deydi. Tuproqshunoslik ilmini egalari. Nima? Inson rahimsiz, shafqatsiz Rabbisda ekinzorlarga bo'lgan bo'lmagan o'g'itlarni soldi, boshqalarini qildi. Oqibatga kelib tuproqni tarkibi buzildi. Xohlagan hosilni bermaydigan holga chiqdi. Bu yerda o'sgan o'simliklardan turli ximik moddalar chiqib yegan odamga zarar yetkazadigan darajaga yetib qoldi. Boshqa taraflarni olsa ham mana shu holat. Islom ta'limotlaridan yiroqlashish, Allohning ne'matiga yetarli shukrona qilmaslik insonlarni o'zini boshiga ofat bo'lib qaytdi. Shuning uchun tabiatni muhofaza qilish, jamoat olamini demak e'zozlash, avaylash, uni shukronasini o'rnida qilish, unga zarar yetkazmaslik, isrof qilmaslik kabi bizning dinimizning ta'limotlariga bugungi kunda butun dunyo katta ehtiyoji bor. Lekin ming afsuski, bu haqiqatni musulmonman deb yurgan bizlar hali tushunib yetganimiz yo'q. Shuncha mas'uliyatimiz borligi, shuncha majburiyatimiz borligi, mana shuncha musulmonlik haqqi bizni kutib turganligini unutib qo'yganmiz yoki umuman o'rgangan emasmiz. Alloh subhanahu va taolo bu sohada ham hammamizni dinimiz ta'limotlariga amal qilib, o'zimiz uchun Alloh ne'mat qilib bergan jamoat olamini shukronasini joyiga qo'yishni nasib etgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda hayvonot olamini turli hikmatlar yuzasidan ko'p marta zikr qilgan. Hatto ba'zi Qur'oniy suralar aynan hayvonlarning nomi bilan nomlangan.